Nima bo'ldi yani? Xullas, biz bilan menimsirab gaplashyapti. Nima dedi? Tomatos. Ha. Nechtadir nima bo'lar ekan, biz shuning bittasini no, o'yib bo'ldi. Ay, bizda kirka yo'q. Odam u u u u u tushib ketdi. Ah, do'stlar, do'stlar. Nima bo'ladi endi? Ha, yana shunday. Mana yana boya kitobda nima bo'lsa, shuni hozir qo'yyapti. Unga obuna bo'ling, bunday, bunday deb gapiryapti hozirchi. Men bunday qilmoqchi edim. Mayli, keyinroq qilamiz. U yog'och, u yog'och, yog'och, yog'och. Ustimdan kulyapti. Bu menga kiradi. O'zim tashlayverardim-ku. Tushib keta qoldim. Blok solib qo'yamiz. Blok hozircha kerak bo'ladi, buni yasaymiz. Bu ham kerak bo'lib qolishi mumkin deb o'ylayman. Bu bilet qotdi. Suyak bu вообще suyak qo'l bilan tushganini birinchi marta ko'raman, lekin tushmaydi hayotda. Yog'och. Yana bir ikkita yog'och. Va, omadliman-da men. Yana bitta yog'och chiqdi. Kim bu edi? Nima ko'zing tomon qarasa? Cho'chqa yemaymiz, a? Sakkizta qo'yamiz, bitta craft yasaymiz. Men giymayman. U blokni berdimi yo'qmi? Blokni berdimi yo'qmi? Bitta buni yasab qo'yamiz. Nima bu? Haligacha bu narsa tushak kelib qolsa, hozir kirkada o'yamiz. Voh, tarvuz. Jonga tegdi mana shu cho'chqa. Shu cho'chqa asamga o'ynayapti. Yes. Ikkita mob. Ha. Mana do'stlar, bitta yomon xabar bor, bitta yaxshi xabar bor. Menga ish berilib qoldi. Keyin video to'xtatib qoldi. Keyin esa men ozroq yog'och o'yib, blok o'yib yurib katatirgandim. Shu video olish qo'yilmay qoldi video. Yana menga ish berilib qoldi. Bu cho'chqa qayerdan paydo bo'ldi? Qochib tur qo'y. Sen bilan cho'chqa birga tushib ketishi mumkin. Slovakka, Slovakka, Saturno qo'ylita. Tushib ketdi. Yana bitta eksperiment qilib ko'ramiz. Agar men shuni sakrasam, narsalar o'zim bilan qolsa, zo'r bo'lardi. Nima hayvonlar? Sandiq ham chiqmay qoldi. Bitta dona sandiq chiqib. Haq, daraxt, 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 daraxt. Mana daraxtga yana qo'y. Menimcha shularni o'ldirsam kerak-ku. Yana daraxt, yana daraxt. Buni har xil daraxtdan har xil narsa salib qo'yadi-da, quruq bloklardan. Shuni ko'rib qolar. Yana kal, klay, shunday. Sobon. Aytguncha menda sobon bo'ldi demak men qo'riqxona yasab qo'ylar qo'yib qo'ysam bo'ladi. Tarvuz hali. Bu hozir bitta hayvon chiqsa, men uni o'ldiraman. Nima dedim men sizlarga? Men aldadim. Chesida ovqat tushdi bizga. Mayli, men sizlarni aldamadim. Hozir boyni tovuq tushdi, tovuqni o'ldiramiz. Men rost gapiraman ko'zi. O'tgan safar men ona blok olgandim. U ona blokda Xatolik ketib, bloklar juda rasvo bo'lib ko'rinadigan bo'lib qolgan ekan. U ham olinyapti video. Bu boshqa oni blok. Ikkita oni blokda hozircha video olib ketyapman. Qaysi biri yaxshi deb o'ylaysizlar? Hozir mana shunda olayotganimda yoki oni boynagi oni blokda o'ynayotganim yaxshiroqmi? Kim bo'le bu? Biz bilasizlarki, cho'chqa go'shti yemaymiz. Yana bitta, yana bitta orqaga, yana bitta orqaga. Mening ana shuni o'g'irlab ketyapsan. Nariyoqqa o't qo'y. Bunaqa, bunaqa. Vau, men kallama zo'r g'oya kelib qoldi. Zo'r g'oya kelib qoldi. Hech kim yo'qmi? Sizlarga bitta gap. Menmanmi bu? Kim edi bu? Yo'qola bilatda. Menda og'riq bormi bu? Kim bu? Yo'q, osmonda ucharmen. Osmonda ucharmen. Bunisi osmonda ucharmen. Teleportarmen. Yo'qol naraqa. O'l naraqa. Uch. Yana uch. Kim edi bu? Uch naqo'y. Alba, men baribir tushiraman-da. Hali o'lmadi, it. Endi o'ldi. Kim edi bu? O'zini tanishtirmay ham ketib qoldi. Ketib qoldi. O'ldirib qo'ydim. Mana shuni aytib bitta bitta. Alba, alba. Cho'chqa yo'q, koks, foks, tralala. Ozroq tanaffuslardan so'ng men yana qaytdim. Bitta o'zim o'ynamayman, zerikdim, shuning uchun asl boss 2011 ni chaqirdim. U biroz vaqtdan keyin qo'shiladi. Aytguncha uning kanaliga ham obuna bo'lishni unutmang. Mening ham kanalimga. Biz yoz oxirigacha 1000 ta bo'lishimiz kerak. Mana 500 ta bo'lishimiz kerak. Toshlar yig'ilamiz. Nimalar kerak bizga? Shuncha qo'ydim, bittagina qo'y qoldi. Uyga narsa qo'yib berdim. Shuncha narsam bor ekan. Keraksiz inson qo'yib turamiz hozircha. Bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas. O'lib qolsak, tushib qolsak, pizdes. Hozirgacha videoga like bosmagan bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang. Qiziq-qiziq komment ham yozing. Horror video chiqaraymi degan savol bor. Haligacha ham tosh tushgan yo'q. Muncha qiyin, ha. Bilmay o'ylayaptim. Mana, mana. Oddiy haqiqat bor ekan-ku dunyoda. Adashdim. Qo'ygan joyim qarang. Kallam zo'rda. Do'stim hozir qo'shiladi. Mana paydo bo'ldi. Bu kim edi? Nega bo'lib qoldi? Nimalar bo'lyapti? Qolmaydi, qoch. Bu buni uning skini bunday emas, o'zi. Mana mening skinim. Menga bitta savolda. Menga bir qara. Ha. Ko'tim ko'ryapsanmi? Yo'qolgan skin. Qaraqa tushib ketdi. Nima ko'p narsam bor. Bo'la qo'y undan ko'ra. Sandiqni bor ekan. Narsa bormi? Bor, oyang tagida ko'rmaysanmi? Shuncha narsa barbod bo'ldi. Lekin uncha ko'p narsam yo'q edi o'zi. I Ha. Menga tentak bo'lib qolibdi. Ikkita har xil blokni qanday anaqa qilsam? Boshqa kelyapti menga. Sen o'yganmi? Men o'yyapman. Menga nima kelmayapti desam. Tushirma sigirni. Kimdir chiqib qolyapti. Uzr, lekin videoni shu joylarini kesib tashlamayman. Oshib turibdi. Menga ham anavi yasa kirka. Bunda anavi yo'qda, qo'lda qo'l bitta barmoq shaqlisi. Nimaga? O'zi ko'rsataymi? Ayapti. Yo'q, o'zim tushib ketdim. Narsalar bilanmi? Ha. Voy. To'kis qilaman deb o'zim ketdim. Bizga bittalar tesib ko'rsataman. Umrbod tesib qoladi. Ha, ikkita movdan kerak, bitta movdan kerak. Bo'ldi. Qara. İyi darab o'sibdi. Ha, qara va urgan, qara. 1, Men bular qo'yib qo'y. 2, 3, emas, movdan. 1, 2. Hozir uzoqroqdan ko'rsataman. Men bolta yasab kerak. O'zingga savol. Qara, qara, qara. Orqangga qara, nimani ko'rding? Orqangga qara. Yo'q, sandiq tushdimi? Menga nima ber? Ha. Suvni ber. Ye, ye, ye. Suvni ber, hech bo'lmasa. Dara qo'yapman. Tosh deyapsan, suvni ber. Menga qara, uzoqroqdan qarasang, mana yog'ochga uzoqroqdan qarasang nimani ko'rding? Seni bitta joyingni ko'rdim. Senda bor unday narsa. Daraxtning o'yi bor. Sen menga suvni bersang, ana o'dim. Blok Yo'q, nima kerak? Vaqtda drop qo'yali. Ha, sen vaqtda drop ko'rsataman. Loyim bormi tashla, vaqtda drop ko'rsatamiz. Qayerdan Ivan? Blok qo'yaman, tani vaqtda drop. Kallang ham zo'rda o'zi ham. Qayerga qo'yib qo'yganini o'zing bilmaysan sandiqda. Ye menga. Suvni Qo'ygan narsam bor edi. Quydik endi. O'zing suvni menga tashlama. Chiqding aslida. U sandiq tushdi. Och. Bu narsalar bor ekan ichida. Ye, ye, ye. Tushib seni. Kim mayli, mayli, mayli. Hali olganim yo'q, hali olganim yo'q. Bolta ber keka bilan. Bolta keka kerak emas, bolta ber. Hozir, hozir. Izlar. Yasa o'ray. Yog'och yasamay boshqa narsaga o'tib ketdi. Sandiq qo'yish kerak. Sandiqdan teshik qo'yib qo'ygan. Teshik. Sen teshik qo'yib qo'yibsan. To'g'ri qo'yganman men. Teshiksan. Bolta kerakmi? Xayr endi. Loyni ko'taga tiqdim shuncha loyni. Uraverma, cheksiz ovqat. Oh, orqasidan uni etarmaymiz endi, uyat bo'lamiz. Tashla menga. Yo'q! Tushib ketaman. Tashla. Qoch ana aslida. Goodbye. Uydan chiqib ketaman hozir. Mayli, mayli. Qiz bolaga o'xshab borarsan. Meni urma lekin bittaga. Ma. Ol, bolta. Endi anaqa taraf. Narsalar ko'p. San qara, ana buni sandiq seniki. Ha. Bunisi meniki. Ey, Oldin turib bering. nima menga? Qoch, ey. Qish turgani menga. Mayli, qoch. Xo'p, ichida hech narsaga tegma. Teging, ana shu bo'lsin. Mayli, oldin qoch. Ey, tovuq. Yo'qolay, bu mening narsalarim. Qoch tovuq menga. Dalboy o'ldirma, kerak bo'ladi bizga hali ko'paytirish. Grili bor. Qo'yim yomon oldin tug'ilyapti lekin bo'layotgan. Urgunisi qo'yaman. Ey, qoch! Bor narsa qur buni oldindan. Sen o'zing narsa qur, uning uchun narsa kerakmi, loy kerakmi, Ivan? Qoch menga bo'ladi. Bo'ldi. Men xursandman. Men hozir tushib ketdi. Shuning uchun men senga suvni ber deb edim. Sen ham tushib ketding. Ustida turib o'ymaslik kerak ekan. Endi bildingmi? Narsalarini qo'yib olibman. Endi bildingmi? Ha. Qo'cha Buni uraverman hozir. Aslida menga tashlash shu boltani. O'zi bitta Qoch bolta bitta bo'lsa. milyon olay. Aning narsa o'g'irlayman. Davl kelib qoldim o'zim. Hech narsa yo'q edi-ku o'zi. Yo, yana ovqat tushdi. narsam bor edi. O'zing boshlang urib. Nechanda aytdim. Sal kuchayib olay. Bir narsa ko'rsataman senga. Ko'ryapsizlarmi? Bunga yaxshi obuna bo'lmanglar u yerga. Menga loy, Menga kuch boshlan. menga loy bersang, joyimiz kattaroq, tushib ketaveramiz bo'lmasa. Ma, yuzi bitta bo'ldi. Ha, 63 ta loy qayerga qilding? Urvarding uchib ketdi. Xom keldi. Shunga keldi. Shuning uchun urmaslik kerak. Bolta ber mana boltang. O'zimni narsam ham yo'q-ku. San qiziga tig'iverdim. Mening ham narsalarim yo'q. Ya, hech narsam qolmagan. Meni urmasdan narsa bo'ldi, qara. Menda ham baxtli narsa bor. Ye. Siylar tushib yuborma. Nima qilyapti siyri aslida oldinga. Yuz paydo bo'lib qoldi o'tganda. Yana paydo bo'lsa nima bo'ladi? O'zim bitta bo'lsa, ikkovimiz ham bitaramiz. Yana sher chiqdi. O'zimga men qo'lim omadli. Sen mol qo'yma, ovqat keladi. Bitta qayta yashab olish kerak. Bitta topib yasayman, bitta ketkazayman. Temir chiqmaganmi? Yo'q, temir tushganda o'tirolmadim. Men omadliman, qoch. Ustiga chiqma, tushib ketasan. Ustiga chiqqanim yo'q. Ey, men urishimni qo'ymayapti. Qoch. Yoppayman. O'ldirak bolta ber. Yo'q, bular cheksiz ovqat. Boshqa sandiq narsa qo'yib olay. U ko'rsammi qo'lim omadli mening. Bittada qo'y tushdi. Tushdi. Ha, Meni ikkitasi ustiga tushdi. Tosh cheksa. Qorda otib qo'ysa bo'ladimikan? Ha, otib bo'ladi. Men otsang lekin. Nima bo'ladi? Qora emas-ku, u kaliko. Nima? Nega loy tushmaydi narsalar? Ey, Tashlayman loydi, ma. Urib o'ltiraman. Narsalarni ham boshqa narsalarni ham tashla. Qoch, loy beraman senga. Men ham oldingdan turib olsam, narsalarni o'g'irlay bersam, ko'rasan-da. Ma. Yana menga tushmadi. Mayli, jaloy berma. Ko'p narsam yo'q mening, tezroq ber. 30 ta loy bor ekan. Yana bitta loy keldi. Ol, ey kerak. Oldimdan qoch. Ol, ey. Ololmayapman narsani. Tayyor bu yoqqa. Buni yoqqa qo'y. Ey! Joyli katta narsa bo'lmaydi. Shuning uchun menga loy tayla deyapman. Yog'och ham tayla. Yog'och bilan mayda bloklar qilaman-da agar. Ol. Oldim. Yo'qol. Yog'och ber. Mayda Bitta bloklar. yog'och bor, ikkita. Mayda bloklar bilan mollarga joy qilib chiqaman. Loy tushsa menga tashla, men joy kattartirib chiqaman. Menga kerak bitta joyga tiqishga. Videoni shu yerda yakunlaymizmi? Yo'q, bitta video oxirida men bitta narsa qilaman. U juda ham sirli bo'ladi. Bu hech narsa bo'ladi. Negr, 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 negr. Mana savolda aslida men qaradir, men qarab qonisan. Bu yoqdaman orqangda. Qo'limdan narsa nima? Qani? Bumi? Bu shoptalni po'chag'i. O'stirgichmi? Yo'q, shoptalni po'chag'i. Nima gapir? Sinab ko'ramiz. Hamma narsa o'stiravermay. Ha, o'stirib 35 ta bor. Ibon menda ham Chegarisi. Menda ham bor edi. Agar olgan, ey, bu yoqqa ber. Ogam yo'q. Ochgan sandiq cho'ntak. Hozir sandiq ichida qara. Narsa yo'qmi? Olib bo'ldim men. Men o'lib ketdimmikan deymanda. Yo'q, sen Qara, ancha kuchaydim, qara. Menga endi yog'och berdinglar. Seni o'ldirma, seni o'ldiraman. Bitaraman. Mana menda qilich bor. Men sandiq olish yo'q biror narsa. Sen ham men turibman hozir. Sen Qochib tur, sandiqni olib olay, qoch. Qoch. Bu meniki. Sen o'zing olib olding. Yo'qol endi, oldimdan qoch. Men ham bir narsa Qochib tur, men yig'ib san olay. o'zim sandiqni o'yib olay. Qoch. Meni urding. Men sandiqni o'yib olay, senga chiqib qolaman. Narsalar bor va. Da qo'yaman, qo'yaman sen. Bitta ham tushmadi. Nima? Senga hamma narsa o'tib ketaveradi mendagi. Qara, cheksiz ovqat bermaydigan hammasini o'ldirib tashlayman. Olg'aylar bu yuplar. Cheksiz ovqat tushirib yubordim. Endi nima bo'ladi? Birga aytsam, yarim. Ya, qo'y, siyirni ham o'ldiraman deb tushirib yubordim. Ya, qo'y qoldi. Biror narsasini olgin nima bo'lsin? Sila bo'lsin. Yo'q. Hech narsa bo'ldi. Ey, qiyshiq. Endi narsalar qiyshan qiyshiq turib ketadi. Qiyshiq turib ketadi. Qiyshiq deb. Bo'ldi, video hozir shulardan iborat. Keyingi safar ikkinchi qismi chiqishimi, yo'qmi? Shuni kommentga yozinglar. Video tugadi. O'chir.